o'zbekiston respublikasi ichki ishlar organlari huzurida tashkil etilgan probatsiya xizmati mamlakatimizda jazoni ijro etish tizimini takomillashtirish qayta jinoyat sodir etilishining oldini olish mahkumlarni axloqdan tarbiyalashda va ijtimoiy moslashtirishda muhim ahamiyat kasb etmoqda insonki adashibdi yo'lini boshqa tomonga buribdi ammo bir kun kelib uning xato ekanligini anglabdimi uni kechirish to'g'ri yo'lga qaytarishga ko'mak berish insoniylikning oliy ko'rinishidir shu bois adashib jinoyat yo'lga kirgan va sodir etgan qilmishidan chin dildan pushaymon bo'lgan insonlarga yana bir bor imkon berish ularni to'g'ri yo'lga oilasi bag'riga qaytarish davlatimiz oldida turgan muhim masalalardan biriga aylanib bormoqda kuni kecha beuniy tumanida jinoyat ishlar bo'yicha beuniy tumani sudi raisi ra'no Kamalova tomonidan o'tkazilgan sayyor sudda ham 6 nafar shaxslarning taqdirida o'zgarish yasadi sayyor sudda beuniy tumani ichki ishlar bo'limi probatsiya guruhi hisobida jazo muddatini o'tayotgan shu muddatda mehnatga halol munosabatda qilmishlardan chin ko'ngildan pushaymon bo'lgan h ibodullayev m Halilayev, n asqarov m bazarbayev h o'rinbayev n abishevalarga nisbatan insonparvarlik dalolatnomalari qo'llanilib qonunchilik asosida o'talmay qolgan jazo sidan muddatidan ilgari shartli ozod etildi sud davomida o'ziga to'g'ri xulosa chiqarmasdan tayinlangan axloq tuzatish ishlari jazosidan bo'yin tovlab kelgan m avizbayevning jazosi og'irroq jazoga almashtirildi tuman ichki ishlar organlari huzurida tashkil etilgan probatsi guruhi o'z faoliyati davomida shartli hukm qilingan jazoni o'tashdan muddatidan ilgari ozod etilgan shaxslarning xulq atvori yuzasidan ta'sirchan nazoratni amalga oshirmoqda nazorat ostidagilarning qayta jinoyat sodir etish xavfini barvaqt aniqlab oldini olish uchun profilaktik ishlari olib bormoqda natijada ozodlikdan mahrum qilish bilan bog'liq bo'lmagan jazolarga hukm qilingan shaxslarda sog'lom dunyoqarash shakllanib o'z xatolaridan tegishli xulosalar qilishmoqda probatsiya xizmati xodimlarining asosiy vazifasi nazorat ostidagi shaxslarning tuzalish yo'liga o'tishiga jinoyatlarning oldini olishga erishishdir